Xullas, akalar assalomu alaykum hammaga. Andijonliklar, xullas skuter, mototsikllar kerak bo'lsa, akalar, mana bu mo'ykaxona bor. Ikkinchi maktabga burilib ketish kerak. Sakurani ko'chasi bo'ylab kelsanglar mana xizmatlari bor. Akamiz mana shu mototsikllar sotilar ekan. Kelib olib ketasizlar Jahongir aka. 24 soat xizmat qiladi ekan. 24 soat xizmat. Obunachilarimiz uchun 24 soat. 24 soat. Vulkanizatsiya xizmatlari ham bor. Sovetskiy mototsikllarimiz sotilar. Narxiga aytishim, narxi ham arzon 1,5 million so'm. 1,5 million, 3,5 million. Kerak shu asosida beraveradi akam. Avtobuslarimiz bor. Kelib olib ketaverasizlar akalar. Mana 24 xizmatda. Manzilimizni tushuntirib qo'yaman. Manzilimiz Sakura ko'chasidan kelishdi akalar. Bunday Sakura ko'chasidan kelishinglarda chap tarafinglarda mo'ykaxona o'ng tarafinglarda skuter sotiladigan skuterlar bor. Mana shu yerga kelib olib mininglar maza qilib. Hamma xizmatlar